Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Men Gapar Behzod Nematullayevich, Qurilish materiallari va kimyoviy texnologiya fakulteti, Muhandislik va kompyuter grafikasi kafedrasi katta o'qituvchisi bo'laman. Siz bilan biz Muhandislik va kompyuter grafikasi fanidan navbatdagi mavzu, ya'ni sirtlarning tekislik va to'g'ri chiziq bilan kesilishi xususida bugun mashg'ulotda gaplashamiz. Demak, bugungi mavzumiz rejasi quyidagilardan iborat. Birincisi, sirtlarning tekislik va to'g'ri chiziq bilan kesilishi. İkincisi, sirtlarning proyeksiyalovchi tekisliklar bilan kesilishi. Xo'p. Bu haqda nimani aytish mumkin? Umumiy qilib aytadigan bo'lsa, sirtlarning tekislik bilan kesish chizig'i avvalambor to'g'ri, siniq va egri chiziq tarzidagi tekisliklar shakllari iborat bo'lishi mumkin. Bu hol o'z navbatida tekislik bilan qanday sirtning kesishiga va sirt bilan tekislikning o'zaro vaziyatiga bog'liq bo'ladi. Sirt bilan tekislikni kesish chizig'ining shaklini uni yasashdan oldin bilish mumkin bo'ladi. Ana o'shanda uni yasashning biror usuli tanlab olinadi. Bu narsani biz siz bilan amaliy mashg'ulotlarda bir necha bor kuzatdik va amalga oshirdik. Demak, agar kesish chizig'i to'g'ri chiziq bo'lsa, uning ikki nuqtasini, ya'ni siniq chiziq bo'lsa, uning sinish nuqtalari uchlarini egri chiziq bo'lsa, uning tayanch xarakterli va bir nechta ixtiyoriy nuqtalar topib, ular o'zaro tutashtiriladi. Demak, masala shartidan kelib chiqqan holda bu narsa amalga oshirilar ekan. Egri chiziqli sirtlarning tekislik bilan kesish chizig'i umumiy holda, ya'ni egri chiziqdan iborat bo'ladi. Bu chiziqni yasash uchun tayanch nuqtalarini topib olish topishdan boshlanadi. Tayanch nuqtalarga sirtlarning chetki yasovchilari, ya'niki ochirklariga tegishli nuqtalar va proyeksiyalar tekisligidan eng uzoq va eng yaqin masofalarda bo'lgan nuqtalar kirar ekan. Qolgan nuqtalar oraliq nuqtalari hisoblanadi. Yuqorida qayd etilgan nuqtalar sirtga tegishli bo'lganligi sababli bu nuqtalar shu sirtning yasovchilari, karkaslari, parallellari, meridianlari va hokazo deb ataladi. Shuning uchun sirtning tekislik bilan kesish chizig'ini yasash uchun sirtning shu chiziqlari bilan tekislikning kesish nuqtalarini topishdan iborat bo'ladi. Sirtlarning proyeksiyalov tekisliklar bilan kesishi. Odatda kesim chizig'i konturining proyeksiyalarini yasash uchun uning tayanch nuqtalarini topishdan boshlanar ekan. Agar sirtni kesuvchi tekislik proyeksiyalovchi bo'lsa, kesim chizig'ining proyeksiyalarni yasash soddalashadi. Chunki bu holda kesishi chizig'ining proyeksiyalardan biri to'g'ri chiziq kesmasidan iborat bo'lar ekan. Masalan, buni bironta masala misolida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bizga masalan berilgan bo'lsa, oma elliptik konusning gorizontal tekislik bilan kesish chizig'i yasasin. 9:1 shakl. Demak, buning uchun nima qilamiz? Birinchi navbatda konusning bir necha yasovchilari o'tkaziladi va ularning kesishuvchi tekislik bilan kesish nuqtalari belgilab olinar ekan. Kesish chizig'ining A'B' frontal proyeksiyasi kesishuvchi tekislikning frontal izi bilan ustma-ust tushadi, ya'ni ustma-ust tushib, usti boyaga tepa bilan past birga bo'ladi, deyap. A nuqtamiz A'2, B nuqtamiz B1, B2 nuqtalar kesimi o'ng va chap tomondan chegaralovchi nuqtalardir. Xo'p, ularning A' va B' gorizontal proyeksiyasi ular orqali o'tuvchi C1 va C2 yasovchilarining gorizontal proyeksiyalarini C'1 va C'2'larda bo'lar ekan. Konusning gorizontal ochirk yasovchilari C'3, C'4 bilan H1 tekislikning kesishiq nuqtalarini yasash uchun bu yasovchilarning frontal S2'3 va S2'4 proyeksiyalovchilar bilan tekislikning H1V izining kesish nuqtalari C2' va D2' belgilanadi. Bu nuqtalardan proyeksion bog'lanish chiziqlari o'tkazib olinadi va ularning E'3, C'T' yasovchilar bilan kesishgan nuqtalari, demak C' va D' nuqtalar topib olinar ekan. Mana bu narsani biz chizmada ko'rishimiz mumkin.
Agar chizmaga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, demak, gorizontal, frontal nuqtalarni o'zaro proyektsiyalovchi holatlarda kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Hop, mana bu chizmadachi. Bu chizmada ham xuddi o'sha boyagi narsa ketma-ketlik qaytaradi, faqat shakl sal boshqacharoq bo'lib. Masala xususiyatidan kelib chiqqan holda albatta. Kesimning oraliq nuqtalarini yasash uchun A-B' kesimiga ixtiyoriy bo'lgan E-F' nuqtalar belgilab olinar ekan. Bu nuqtalar o'z navbatida bu nuqtalar orqali S2, B5'2, C6'2'ga teng bo'lgan yasovchilarning frontal proyeksiyalari o'tkazib olinadi. So'ngra ularning C'5, B5 va C'6 gorizontal proyeksiyalar ustiga, ya'ni kim E' va F' belgilab olinar ekan. Shu tarzda yana bir nechta nuqtalarni gorizontal proyeksiyalar yasab olinar ekan. Hop, gorizontal proyeksiyada kesimning ko'rinishini quyidagicha aniqlanadi. Ya'ni kim konusning 4'-6'-5'-5'-3' nuqtalaridan o'tgan yasovchilarga tegishli bo'lgan D'F', A'Y', Y' va C' nuqtalar ko'rib olinar ekan. Qolgan nuqtalar esa ko'rinmaydi. Shunga asosan kesimning D'F', A'Y', Y' va C' qismi uzluksiz tutash chiziq bilan, ya'ni D'B'C' qismi esa shtrix chiziq bilan tekis tutashtirib olinar ekan. Bu narsani biz boshqa masalalarda ham ko'rib chiqishimiz mumkin bo'ladi. 9-3 shaklga qaraymiz. Bu yerda V parallelizm tekisligiga ega bo'lgan giperbolik paraboloidning MMH gorizontal proyeksiyalovchi tekislik bilan kesishish chizig'i proyeksiyalari yasalsin deb so'ralyapti. Buni yechish uchun biz quyidagicha amalga oshiramiz. Ya'ni kesishning chizig'ining gorizontal proyeksiyasi tekislikning MH izi bilan ustma-ust tushadi. Bu narsani biz yuqorida ham gapirib o'tgandik. Uning frontal proyeksiyasini yasash uchun giperbolik paraboloid, ya'ni qishish tekislikning bir nechta yasovchilari o'tkazib olinib, ularning M tekislik bilan kesish nuqtalari belgilab olinar ekan. Masalan, qishiq tekislik A nuqtamiz, A'Y' yasovchisining M tekislik bilan kesish nuqtasini yasash uchun A' yasovchi va kesuvchi tekislikning M' gorizontal izining kesish nuqtasi 2' qilib belgilab olinar ekan. So'ngra 2' nuqtadan proyeksiya bo'lmas bog'lanish chizig'i chiqarilib, A2' dagi frontal proyeksiyasi 2' aniqlab olinar ekan. Kesimning 3, 3'-3, 3'-2' va N tagacha, ya'ni N 7, 7'-larga bo'lgan nuqtalarni yasash 2, 2', 2, 2' nuqtalar yasash bilan kabi bajarilar ekan. Mana bu narsani biz chizmada bemalol ko'rishimiz va kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bugungi mavzumiz qisqacha shundan iborat, hurmatli talabalar. Agar mavzu bo'yicha sizda biron savol tug'ilgan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Diqqat e'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar.